Paxtakor Oliy Ligadagi eng yuqori natijasi 6-chi pog'ona bo'lib, 1962 va 1982-yilgi mavsumlarda buni qayd etganlar. 1968-yil SSR Kubogida finalgacha yetib borib, hal qiluvchi bahsda Torpedoga 0-1 hisobda imkoniyatni boy bergan. 1972-yil SSR 1-chi ligasi g'olibiga aylangan. Paxtakor 1988 va 1989-yillarda 1-chi liga jamoalariga kubokda muvaffaqiyat qozongan. SSR chempionat Oliy Ligasida eng yirik g'alaba 5-0 natijasi bilan erishilgan bo'lib, SK, Zenit, Dnipr, Kiyevning Dinamo jamoalari dog'da qoldirilgan. 1-chi ligada eng yirik yutuq esa 11-1 hisobida 1958-yil Berezinskiyning Ximika klubi ustidan qo'lga kiritilgan. SSR chempionatining har yilgi yakunlariga ko'ra aniqlanadigan eng yaxshi 33 futbolchi ro'yxatidan Yurgiy Peshinkov, Birodar Abduraimov, Vasiliy Xadipanskiy, Mikhail An, Vladimir Fyodorov, Andrey Yakubov, Andrey Piatinskiy o'rin olgan. 1968-yil Birodar Abduraimov va 1982-yil Andrey Yakubov Oliy Liga to'plariga aylangan. Shuningdek, Birodar Abduraimov 1972-yil 1-chi ligada ham to'plar bo'lgan. 1990-yil Igor Shkvirin buni yana bir bor uddalagan. O'smirlar o'rtasidagi SSR terma jamoasini Yevropa chempion bo'lgan futbolchilar 3 nafar bo'lib, 1966-yil Sergey Dasenko va Vyasel Bektash, 1987-yil Mirjon Qosimov bunga erishgan. Yoshlar terma jamoasi tarkibida 1975-yil Mikhail An va Vladimir Fyodorov, 1988-yil Mirjalol Qosimov chempion bo'lgan. Qosimov 1987-yil o'smirlar o'rtasidagi jahon chempioniga ham aylangan. Fyodorov esa 1976-yil Manilada o'tkazilgan olimpiadada bronza medalga ega chiqib, o'zbekistonlik futbolchilar orasida buni uddalagan yagona o'yinchi hisoblanadi.